Har qanday san'at asari, yoqimli kuy millat tanlamaydi. Agar ijro mukammal bo'lsa, har qanday odamga birday manzur bo'ladi. O'zbekiston davlat musiqali operetta teatri iste'dodlar jam bo'lgan dargohdir. Xususan, O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, Ukraina Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, Do'stlik ordeni sohibi Zinaida Soloviy yarim asrlik ijodi davomida millionlab muxlislar olqishiga, davlatimizning yuksak e'tiboriga sazovor bo'lgan opera ijrochisidir. Я испытываю чувство огромной благодарности. Men o'zbek xalqiga va muxlislarimga doimo minnatdorlik hissi bilan yashayman. Chunki millatim Ukrain bo'lsa-da, ona O'zbekistonda biz kabi turli millat vakillariga emin erkin yashab mehnat qilish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Shu tufayli ko'tarinki kayfiyat, g'ayrat va shijoat bilan ijod qilaman. Salkam 50 yillik faoliyatimda muxlislarga manzur bo'ladigan operalar kuyladim. Gastrol safarlarida bo'lib, yurtimiz teatrlari va dunyoning ko'plab sahnalarida rol ijro etdim. Ukrain, rus, o'zbek va boshqa tillarda qo'shiqlar aytdim. Hozirgacha turli millat vakillari bo'lgan san'atkorlar bilan birga ijod qilaman. San'at orqali umrimga ma'no va mazmun baxsh eta oldim. Iqtidorli shogirdlar tarbiyaladim. Xullas, doimo opera san'ati rivojiga munosib hissa qo'shishga intilib kelyapman. Zinaida Soloviy O'zbekistonda istiqomat qilayotgan minglab ukrainlardan biri. U kasbiga bo'lgan sadoqati, tomoshabin oldidagi mas'uliyatni chuqur his etishi bilan teatr jamoasining mehrini qozongan. Zinaida Soloviy yangi sahna asarlari yaratishda bor kuchi va imkoniyatlarini sarflashga intiladi. Doimo sahnaga chiqishdan 2-3 soat avval teatrga yetib keladi. Men hech ikkilanmay ustozim Zinaida Soloviyni ikkinchi onam deya olaman. Onam meni dunyoga keltirgan bo'lsa, ustozim hayotda o'z o'rnimni topishga ko'mak berdi. Qo'llarimdan tutib, san'atning sehrli olamiga yetaklab kirdi. Suyanchiq bo'lib, uning mo'jizakor sirlarini, past va balandini o'rgatdi. Iste'dodimni yuzaga chiqarishda chin ma'noda murabbiylik qildi. Qachon bo'lmasin maslahat so'raganimda doimo vaqt ajratadi. Biror marta charchadim, keyinroq deganini eshitmaganman. Tajriba va mahoratini o'zgalar bilan erinmay bo'lishgan, yutuqlarimdan mendan ko'ra ko'proq quvongan ustozim albatta ona deb chaqirishimga arziydi. Meni shunday inson bilan uchrashtirgan taqdirimdan minnatdorman. Zinaida Soloviy haqida qancha gapirsam oz. Muhimi ustozimiz doimo sog' va omon bo'lsin. Teatr qoshidagi teatr va raqs to'garagida vokal yo'nalishi bo'yicha pedagog sifatida ham o'z faoliyatlarini olib boradilar. Hozirgi kunda 10 nafar yoshlar shu studiyada faoliyat olib bormoqda va shu teatr san'ati saboqlaridan o'rganishmoqda. Bundan tashqari raqs truppasi, yoshlardan tashkil topgan truppasi ham o'z faoliyatini olib bormoqda. Aytmoqchimanki, ustoz sifatida Zinaida Ivanovna Soloviy shu kelayotgan teatrga endi kirib kelayotgan yoshlarga o'z tajribasini ulashmoqda. Сейчас поём Глинка. Куда литр возьмут поле? Давай. Zinaida Soloviy ijodiy faoliyatida kech qolish yoki xato qilishdan ehtiyot bo'ladi. Chunki buni tomoshabin aslo kechirmaydi deb o'ylaydi. San'at sohasida yoshlarga o'z tajribalarini o'rgatadi, mahorat saboqlarini beradi. Shu bois uning mehnati va ijodini shogirdlari ham juda qadrlashadi. Zinaida Soloviy shu teatrda yagona
biz juda ham faxrlanamiz shunaqa teatrda ustoz san'atkor borligidan. Bilasizmi, shunaqa paytlar bo'lganki, spektakl paytida masalan kayfiyat bo'lmasligi mumkin. Bir endi yosh biz kayfiyatsiz chiqsak, bizani chetga olib etardilar. San'atkor, ya'ni aktyor teatrga kelganda butun yomon kayfiyatni chetda qoldirib, sahnaga ruhiyati zo'r bo'lib chiqish kerak, chunki san'atkor o'zini yuzi bilan, o'zini sahnaga chiqishi bilan tomoshabinni kayfiyatini ko'tarish kerak. Shundan keyin har safar nima bo'lmasin doim men shuni eslayman va spektaklga kelganimda kayfiyatim bo'lmaydimi nuqun Zinaida Salaviyeva, Zinaida Ivanovnaning so'zlarini, gaplarini eslab har doim o'zimni bir nima deydi, dalda berib sahnaga chiqib ketaman. Vaspitaniye u них san'atga bo'lgan mehr muhabbati, mehnatlar yuksak baholansa, har qanday ijodkorda rag'bat tuyg'usi paydo bo'ladi. Ayniqsa men munosib e'tiroflardan o'zimni baxtli his etaman. Davlatimiz tomonidan san'at yo'lida qilgan mehnatlarim munosib qadrlandi. Do'stlik ordeni bilan taqdirlandim. Bu men uchun katta sharaf. Qolaversa, yuksak mukofot mas'uliyat ham yuklaydi. Toki hayot ekanman, sahnani tark etmayman. Muxlislar uchun yangi-yangi ijod namunalarini yarataveraman. Umidli yoshlarga bilim berishdan charchamayman. Men O'zbekiston farzandi ekanligimdan g'ururlanaman. Bu diyor menga doim ilhom bag'ishlaydi. Zinaida Salaviy ham turli kasb egalari bo'lgan barcha ukrainlar qatori Slavutish nomli O'zbekiston Ukrain milliy madaniy markazining faol a'zosi. Ushbu markaz ukrain tili, milliy qadriyatlarni saqlash, yosh avlodlarni o'z an'analariga sadoqat, vatanga muhabbat ruhida tarbiyalash borasida salmoqli ishlarni amalga oshirib kelmoqda. В составе правления нашего республиканского культурного центра Славутич. Haqiqatan ham Slavutich nomli O'zbekiston Ukrain milliy madaniy markazi faollari orasida taniqli shaxslar talaygina. Ular orasida Do'stlik ordeni sohibi, Ukraina respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Zinaida Salaviy, akademik Zinoviy Novitskiylarni alohida hurmat bilan tilga olamiz. Ukraina xalqining folklor qo'shiqlarini ijro etib kelayotgan Lavanda hamda Chermishina ansambllari badiiy rahbarlari Anna Chuba va Inna Samadovalar esa xalqlar do'stligi ko'krak nishoni bilan taqdirlandilar. Markazimiz faollaridan ko'plab tasviriy san'at ko'rgazmalarini o'tkazgan rassomlar Anna Donets, Lyubov Kudryavtseva, Ukrain musiqasi, madaniyatini saqlash, Ukrain va o'zbek kompozitorlari hayotini o'rganish, targ'ib etishga muhim hissa qo'shayotgan san'atshunoslik fanlari nomzodi Irina Gavashenko, Ukrain milliy madaniy markazi Nukus bo'limi rahbari, insonlar salomatligi yo'lida fidokorona mehnat qilayotgan sog'lom avlod uchun ordeni sohibi shifokor Olga Mironis kabi turli kasb egalarini aytib o'tishimiz lozim. Chindan ham biz O'zbekistonda tinch totuvlikda yashayapmiz, mehnat qilyapmiz. Shu bois baralla ovozda doim aytamizki, O'zbekiston umumiy uyimiz. O'zbekiston bizning katta va ahil oilamizdir. Своє моє серденько звеселий, своє моє серденько звеселий.
президент страны выступил с обращением. Prezidentimiz mamlakat parlamentiga qilgan murojaatnomasida har qanday qiyinchiliklarga qaramay yurtimizda katta iqtisodiy o'sishlarga erishilgani, barcha sohalar barqaror taraqqiy topganini ta'kidlab o'tdi. Shu jumladan 36 millionga yaqin aholi istiqomat qilayotgan ko'p millatli davlatimizda o'zaro totuvlik, hamjihatlik va tinchlik, xotirjamlik saqlanib kelinmoqda. Bu jarayonlarda albatta O'zbekiston Ukrain milliy madaniy markazi a'zolari ham faol qatnashmoqda. Biz boshqa turli millatlar milliy madaniy markazlari bilan hamkorlikda juda ko'plab madaniy ma'rifiy tadbirlar, ijodiy kechalar o'tkazamiz. Navro'z, Mustaqillik kabi umumxalq bayramlarida Ukrain milliy an'analari, madaniyati, hunarmandchiligi va taomlarining namoyishi bilan ishtirok etamiz. Alohida urg'u beradigan bo'lsam, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi hamda Sharq yulduzi, ya'ni Zvezda Vostoka jurnali ijodkorlari bilan mustahkam aloqa o'rnatganmiz. Maqsadimiz taniqli Ukrain shoir-yozuvchilarining asarlarini o'zbek tiliga o'girish va ommaga taqdim etishdir. Shu orqali o'zbek kitobxonlarining Ukrain adabiyoti bilan yaqindan tanishishiga imkon yaratiladi deb o'ylayman. Misol uchun, o'tgan yillarda dunyo adabiyoti namoyondasi Ukrain adibi Taras Shevchenko, shoira Lesya Ukrainka va boshqa zamonaviy ijodkorlarning asarlari o'zbek tiliga tarjima qilingani fikrimiz dalilidir. Katta adadda chop etilgan bu asarlar bolalar kutubxonalariga yetkazib berildi. Markazda tashkil etilgan Ukrain tili to'garagi a'zolarining millati va yoshi cheklanmagan. Ularning barchasi til o'rganish orqali millat ruhi va qadriyatlarini o'rganishni xohlaydilar. Zotan har qaysi millat o'z ona tilining o'ziga xosliklari, jozibasi va sofligini saqlashga, kelajak avlodiga yetkazishga intiladi. Доброго дня, шановні друзі, дуже рада вас всіх бачити. Починаємо наш сьогоднішній урок. Давайте згадаємо, пригадаємо те, що ми робили минулого разу. Минулого разу ми розглядали яку частину мови? Прикметники. Порівняння якісних прикметників. Порівняння якісних прикметників. Добре, дуже добре. Давайте мені скажіть, будь ласка, що це таке, хто пам'ятає? Полуниця. Полуниця. Так. Дайте мені, будь ласка, характеристику полуниці. Яка вона? Запашна. Запашна. Червона. Смачна. Смачна. Величезний. В цій школі навчаються люди різного віку. Мен Україна тугілганман. 30 йилдан буён Ўзбекистонда яшайман. Марказга тил ўргатишга таклиф қилишганидан тўғриси жуда хурсанд бўлдим. Ҳаяжонимнинг чеки йўқ эди. Чунки она тилимни ёшларга ўргатиш мен учун фахрли ҳисобланади. Ишим ўзимга жуда ёқади. Мактабда ўқитувчи бўлиб ишлаганим учун бу жараён менга қийинчилик туғдирмайди. Натижаларимиз чакки эмас. Ёшлар яхши ўзлаштиришга ҳаракат қилишяпти. Biz badiy tarjima ham qilib turamiz. Aytaylik, o'zbek yoki rus millati vakillari ukrain tilini o'rganayotgan bo'lsa, men ularga uyga vazifa sifatida tarjimalar qilishni topshiraman. Yaqinda bir yigit Alisher Navoiy g'azallaridan ayrimlarini ukrain tiliga o'girdi. Biz dars davomida g'azalni o'zbek va ukrain tilida eshitdik. Buni ko'rib, boshqalar ham tarjima qilishga berilib ketishdi. Якою людина думає? Большое внимание в своей работе. Biz markazimizda asosiy e'tiborni yoshlar tarbiyasiga qaratamiz. Ular ongiga bugun vatanga muhabbat, keksalarga hurmat ruhini singdirish juda muhim. Yoshlar zamonaviy bilim va kasb-hunarlarni egallab, yangi O'zbekistonni barpo etishda faol bo'lishlari kerak. Chunki ular qay bir millat vakili bo'lmasin, shu yurtda tug'ilib, voyaga yetmoqda. Bizni xursand qiladigan yana bir jihat bor. Ya'ni Ukrain adiblari bu o'lkada ardoqlanadi. 2002 yili Toshkent shahrida Ukraina farzandi, buyuk shoir, yozuvchi Taras Shevchenkoning yodgorlik haykali o'rnatildi.
Albatta bu dunyo adabiyotiga muhim hissa qo'shgan ulug' adib shaxsiga va Ukraina xalqiga hurmat namunasidir. Ana shunday yodgorlik haykali Navoiy viloyati Zarafshon shahrida qo'yilgani bizni xursand qildi. Bilamizki, o'zbek-ukrain xalqlari uzoq yillik do'stlik aloqalariga ega. O'ylaymizki, bu kelajakda yana davom etadi, mustahkamlanadi. Lavanda va Chermishina nomli ukrain folklor hamda badiiy ansambllari tashkil etilganiga qariyb 20 yil to'ldi. O'tgan davr mobaynida badiiy jamoalar har jihatdan sermahsul ijod qildi. Ukrain xalqining qadimiy, zamonaviy kuy-qo'shiq va raqslari sahna yuzini ko'rdi, o'z muxlislariga ega bo'ldi. Ushbu yillar davomida safimiz tobora ko'payib bordi. Nafaqat Ukrain qiz va ayollari, balki boshqa millat vakillari ham ansamblimizga qo'shilishni istashadi. Biz bunga bajonidil rozi bo'lamiz. Axir aytishadi-ku, san'at millat ham, til ham tanlamaydi deb. Folklor jamoasini tuzishdan asosiy maqsad milliy kuy-qo'shiqlarimizni saqlab qolish, ularni yosh avlodga yetkazishdir. Milliy ashula va raqslarni milliy liboslarsiz tasavvur qilish qiyin. Shu bois, ignimizdagi liboslarni o'zimiz tikib olamiz. Biz nafaqat ukraincha, balki o'zbekcha, ruscha, yevreycha qo'shiqlarni ham o'rganib, ijro qilamiz. Yurtimizda o'tkazilayotgan milliy bayramlarda, turli tadbirlarda muntazam ravishda o'z chiqishlarimiz bilan ishtirok etamiz. O'zbekiston bizning umumiy uyimiz nomi ostida o'tkaziladigan festivalda ham qatnashib kelamiz. Наш ансамбль существует уже много лет. Ему 20 yildan buyon shu ansamblga rahbarlik qilib kelaman. Chermishina deb nomlanishimizda ramziy ma'no mujassam. Chermishina o'zidan yoqimli ifor taratuvchi daraxt nomi hisoblanadi. 1975-yilda Ukrain xalqining ardoqli san'atkori Chermishina qo'shig'ini kuylagan. Qo'shiq juda mashhur bo'lgan. Hatto Ukraina kosmonavtlari ham ushbu qo'shiqni samoda ijro etishgan. Ukrain xalqiga qadrdon qo'shiq bo'lgani uchun ansamblni shu nom bilan atadik. Biz kuylashni, raqs tushishni yaxshi ko'ramiz. San'at bizni yanada birlashtirdi desam adashmagan bo'laman. Ayniqsa, milliy ashulalarimizni kuylaganda qalbimizda iftixor tuyg'ularini tuyamiz. Sevmagan yorini sevdirasiz. Olma otim yorimga, kuzlarin yonorimga. Kel kel dildor, kel dildor, yetaklay gulzorimga. Yallama yorim, yallala, yallala shaydik, yallala shaydik. Uchta turta bulbuli, shamdonya shaydik. Uchta turta bulbuli shavdon yashaydik. Горіка волни свої тихо уносить вдаль, а над рікою пісня летить. Радость или печаль, а над рекой песня.
песня летит, радость или печаль. Снова закат, веер цветной, там вдалеке раскрыл. Теплой волной ветер степной, запахом трав проплыл. Украин тасвири санъати қадимий тарихга ега. Лекин бугун замонавий юнолишларда ижод қилиб, турли миллатга хос анъаналарни уйғунлаштиришга интилаётганлар кўпчилик. Марказ фаолларидан яна бири, рассом Любов Кудрявцева ҳам shunday uslubga qo'l urdi. U o'z oldiga tabiat manzaralaridan tashqari tarixiy obidalar rasmini solish, xorijlik sayyohlarga taqdim etishni maqsad qilib qo'ygan. Ну, в работе я использую в основном Aslida kasbim dizayner, lekin faoliyatimni rassomlik yo'nalishida davom ettiryapman. Bir kuni mana shunday batiklarga ko'zim tushdi va menda o'rganish ishtiyoqi paydo bo'ldi. Bular ayollarni yanada latofatli qiladi. Shoyini maxsus ramkaga tortib, tanlangan rasm chiziladi. Keyin ma'lum muddat quritiladi. Bunda men maxsus ranglardan foydalanaman. Yuvganda ketmaydi. Shoyi matosida bu ranglar yanada jilolanadi. Bundan tashqari, kredishin matosidan ham foydalanaman. Ilk boshlagan paytimda gullarni, tabiatni aks ettirgan bo'lsam, endilikda miniatyura namunalari, tarixiy obidalarni ham chizyapman. Hatto ko'ylaklarga ham gullar rasmini tushiryapman. Xorijiy mehmonlarga ko'proq yurtimizdagi tarixiy obidalarni aks ettirilgan batiklar yoqadi. O'zbekistonni eslatib turadi deb aynan shularni xarid qilishadi. Sovg'a sifatida yaqinlariga olib ketishadi. Bu menga g'urur bag'ishlaydi. Yanada ko'proq izlanishga, ishlashga turtki beradi. Chunki har bir ijodiy ishlarimda mening chizgilarim alohida ajralib turadi. Любовь к музыке меня привела к тому, что я Men ijodkor inson sifatida rassomlikdan tashqari musiqaga qiziqaman. Turmush o'rtog'im ham san'atkor. U kuylar bastalaydi. Ba'zan o'zim, ba'zan ikkimiz birgalikda qo'shiqlar kuylaymiz. To'g'ri, tasviriy san'at go'zallik olami, biroq musiqa boshqa bir dunyo. Kuy qo'shiqqa bo'lgan qiziqish meni san'atkor Temur Shingaliyevning mashg'ulotlariga yetakladi. Dastlab faqat tinglovchi sifatida qatnashdim. Keyinroq asta-sekin gitara chalishni o'rgandim. Turmush o'rtog'im Mikhail bilan shu yerda tanishdik. Birga gitara chalishni o'rgandik. Chunki dedi nozik va mohir, iste'dodli musiqachi edi. Uning ko'magi bilan uzoq yillik orzuim, gitara chalishni o'rgandim. Biz birgalikda qo'shiqlar kuylay boshladik. За нею Іванкою
як барвінок в'ється. За нею Іванко, як барвінок в'ється. Галюш моя, Галю, дай води напиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, той пиди напися. Як буду в садочку, прийди подивися. Як буду в садочку, прийди подивися. Ukrayin shoirlari she'rlari asosida o'nlab qo'shiqlar yaratganmiz. Ulardan biri Toshkentda yashab ijod qilgan Stepan Balakindir. Bundan tashqari turli millatlar qo'shiqlarini ham kuylaymiz. Repertuarimizda hatto fransuzcha, ispancha qo'shiqlar bor. Bilasizmi, ijod qilish bizga ko'taringi kayfiyat bag'ishlaydi. Hayotimizning kemtiklarini to'ldiradi. Mazmun kiritadi desam mubolag'a emas. Ayniqsa, mashhur Ukrayin qo'shiqlaridan biri Cheryomishinani kuylaganimizda boshqacha hissiyot qamrab oladi. Musiqaga bo'lgan muhabbat hayotning turli qirralarida hamfikrlik bois Lyubov Kudryavtseva Mikhail Mikhailov bilan turmush qurdi. Baxtli yashayotganimizning siri san'at bilan bog'liq, deydi Mikhail. Уже за обрі сонечко сідає, з полонини ївівчар співає. Я прийду до тебе, як у тару, з водопою зажену в кошару. Musiqa chalish, qo'shiq kuylash ikkimizning ham qiziqishlarimiz xolos. Mikhailning ham o'z kasbi bor. U estrada sirk san'atining soyalar teatri yo'nalishida ishlab keladi. Keling, yaxshisi ijodi haqida uning o'zi gapira qolsin. На экране с помощью только с помощью своих рук изображаю животных. Тени. Soyalar teatri juda ham ajoyib. Ekranda qo'llarim bilan har xil shakllar yaratdim. Bu yo'nalishga bolaligimdan qiziqardim. Otam qo'llari bilan menga soyada turli hayvonlar tasvirini ko'rsatardi. Ilk bor quyon shaklini o'rganganman. Keyinchalik kasb tanlashda ham shu yo'nalish bo'yicha ketdim. Hozirda soyalar teatri shousi tayyorlaymiz. Bu hamma uchun qiziqarli va kamsonli odam shug'ullanadigan janrdir. Men O'zbekistonda yagona bo'lsam kerak deb o'ylayman. Balki ayrimlar shunchaki qiziqish uchun soyalar teatri bilan shug'ullanar, lekin shoular tarzida namoyish etadigan ijodkorni hali uchratmadim. Biz Mishay rodilis O'zbekistoni. Biz Mikhail bilan O'zbekistonda tug'ilganmiz. Bu ona zamin bizning vatanimiz. Bilasizmi, uning bag'ri keng va turli millatlar ahli yashaydilar. Yurtimiz odamlari dunyo xalqlari orasida eng mehmondo'st, mehr-oqibatli va samimiy insonlardir. Odamlarimizning shu xislatlarini barcha e'tirof etadi. O'zbekistonimizda faxrlansa arziydigan boyliklarimiz ko'p. Masalan, shohiyu adraslarimiz, puruvqor tog'lar va bepoyon dalalarimiz bor. Lekin eng katta boyligimiz bu do'stlik va hamjihatlik, tinchlik, xotirjamlikdir.
вдаль, а над рекой песня летит, радость или печаль, а над рекой песня летит, радость или печаль. Mana bu kiyimlarga bir qarashdayoq Ukrain milliy kiyimlar ekanligini anglab olasiz. Negaki jimjimador, rang-barang kashtalar, yoqa va bosh kiyimdagi gullar aynan shu millat vakillarida uchraydi. Ukrain xotin-qizlari albatta kashta tikishni bilishi lozim. Liboslardagi turfa ranglar inson tabiatining uzviy qismi ekanligini anglatadi. Ma'lumki, Ukraina hududi jihatidan katta mamlakat hisoblanadi. G'arbiy va sharqiy tomonida istiqomat qiluvchi aholining milliy liboslarida farqli jihatlar mavjud. Masalan, mening egnimdagi mana bu libos g'arbiy qismda yashovchi aholiga xos. Ayollarning kiyimi kofta, yubka, chakmon hamda plaxtadan iborat. Plaxta chidamli matodan tikiladi va yubkaning ustidan kiyiladi. Bayramlarda esa shoyi matodan tikilgan plaxta kiyish urfga kiradi. Ukrain ayollarining milliy libosi nozik bezaklarga boy. Odatda yubkaning pastiga, kiyimning chetiga kashtalar tikiladi. Qadimiy ananamizga ko'ra, bu kashtalar ayolni yomon ko'zlardan himoya qiladi. Mening libosimdagi kashtalarga e'tibor bersangiz, atirgullarni ko'rasiz. Atirgul yaxshilik va muhabbat timsoli sanaladi. Umuman, har bir naqshlar ezgulikni ifodalaydi. Ukrain yigitlari va erkaklarning kiyimlariga ham kashtalar tikiladi. Odatda belga belbog' bog'lanadi. Belbog' erkaklar kiyimining ajralmas qismi hisoblanadi. Har bir Ukrain yigitining belida belbog' bo'lishi shart. Uylangunga qadar bu belbog'ni onasi tikib bersa, uylangach bu mas'uliyatli vazifa rafiqaga yuklanadi. Ya'ni kuyov uchun kelin tikadi. Yana bir jihati, ayollarimiz ham albatta belbog' bog'lashadi. Qishda erkaklar chakmon kiygan. Qizig'i shundaki, chakmon Ukrain tilida chapan. Ba'zi hududlarda esa chupan deyiladi. Adashmasam, o'zbeklarda chopon deyiladi. Tikilishi ham deyarli o'xshash. Faqat so'zlarning talaffuzi biroz boshqacharoq. Ukrainlarda yosh qizchalar boshiga rang-barang tasmalar bilan bezatilgan gulchambar taqib yuradi. Bu gulchambarlarda kamalakning 7 xil jilosi aks ettirilgan. Har bir rang o'zining ma'nosiga ega. Balog'at yoshiga yetgan qizlar tasmalarsiz gulchambarning o'zini taqib yurishadi. Fotiha qilingan qiz yubkasining ustidan plaxta kiyib oladi. Shunga qarab uning yori borligini aniqlash mumkin. Turmush qurgan ayollar esa ro'mol o'raydi. Kelinning ro'mol o'rashiga qattiq qaraladi. Bizda kiygan kiyimiga qarab oilaviy holatini anglash mumkin. Ukrain qizlari mayda toshlardan yasalgan munchoqlarni, turmushga chiqqan ayollar esa marvarid taqishadi. Umuman, chiroyli kiyinib yurishni yaxshi ko'ramiz. Ukrainlarning oyoq kiyimlari har xil. Biroq, eng qadimiysi bu qizil etiklar hisoblanadi. U poyavzal bashanglikni, bayramona kayfiyatni bildiradi. Hatto xalq og'zaki ijodidagi qadimiy ertaklarning birida qiz yigitga menga qizil etik sovg'a qilsangizgina sizga turmushga chiqaman deb shart qo'yadi. Qizil etik Ukrain erkaklarining ham, ayollarning ham bayramona poyavzali sanaladi. Каждый рисунок он не просто так народом создаётся. Зелёное жито зелёное. Хорошие гости у мене, зелене жито зелені блуд, хорошие
гості в хату йдуть оборачивать. Зелене є жито, жильці жнуть. Хороші є гості в хату йдуть. Зелене є жито, зелене. Хороші є гості у мене. Хороші є гості за столом. Остана алдыда қошық күйләп, мехманны күтіп алыш қадими Украин урф адатларыдан бірідір. Албатта, ачық юз білен үйге тәкліф етші әнқанасы, уларның нақадар мехман дост екенлігіні көрсетеді. Токен дастурхан атрафыдагі күйләнедіген қошықлар есі, хамжихатлікні ифадалап кені қалмай, давраге янада файз бағышлайды. Батько Борися, щоб я не Борися, добрий вечір, щедрий вечір. Чорна єси чорна, чорнява я циганка, я всі полюбила, я всі полюбила чорнявого Іванка. Я всі полюбила, я всі полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка. Сорочка, вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Маруся, ти Маруся, люблю я твою броду. Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Україн мілі ашхонасы хыл-махыл таамлар, салатларге бай. Біз бүгін Україн ханаданыды, асосан пархез таамлар таярланыяткенлігіге ахамият бердік. Qozonda allaqachon borsh sho'rvasi qaynamoqda. Xonadonning pazanda bekasi sizu bizga uning o'ziga xos tomonlari haqida so'zlab beradi. Avvalo, xush kelibsizlar. Bugun sizlarni borsh bilan mehmon qilaman. Ukrain borshi 100 yillik tarixga ega. Unga karam, go'sht, sarimsoq piyoz, lavlagi va tabga ko'ra pomidor solasiz. Vitaminlarga boy, quvvat bo'luvchi taom hisoblanadi. Men o'zim bu taomni Vumdan o'rganganman. Ruslarda ham bu taom bor. Faqat ular borsh hamda shi deb atashadi. Mana birinchi ovqatimiz ham tayyor. Xohishga qarab qaymoq, ko'katlar solib dasturxonga tortamiz. Odatda borshni issiq holatda emas, biroz sovigan holda iste'mol qilish kerak. Taom pishgandan so'ng barcha masalliqlarning ta'mi chiqadi. Borshni biroz dam oldirsak, ana shunda asl ta'mni his etasiz. Bundan tashqari, suyuq taomlarimizdan galushki ham tayyorlaymiz. Bu ham ukrainlarning milliy taomi bo'lib, o'zbeklardagi manparga o'xshab ketadi. Faqat bizda biroz yog'sizroq qilib pishiriladi. Ikkinchi taomga asosan varenike tayyorlaymiz. Xamirni qaymoqqa qorish kerak. Shunda haqiqiy va mazali ukraincha varenike bo'ladi. Ichiga esa kartoshkadan tayyorlangan pyure yoki tvorog solish mumkin. Xamirni o'rtacha qalinlikda yoyib, ichiga tayyor masalliqni solib, 10-15 daqiqa davomida o'rta olovda pishirib olamiz. Xohlovchilar uchun ustiga qaymoq yoki yog'da piyozni tillarangga kirguncha qovurib solasiz. Har ikkisi ham taomga o'zgacha ta'm beradi. Bundan tashqari ko'rinishi ham ishtahani qitiqlaydi. Bu ovqatlarni eng sevimli va mashhur nonlarimizdan biri karavay bilan iste'mol qilinadi. Karavay noniga ham biroz to'xtalib o'tsam.
Bu non azaldan Ukrayin xonadonlarida pishiriladi. To'ylarda kelin kuyovlarga va mehmonlarga karavay nonidan bir bo'lagi tuzga botirilib yediriladi. Ana shundan keyingina kelin kuyov hamda mehmonlar xonadonga kirishadi. Bu rizqning butunligini bildiradi. А мой милый вареничке хоче, а мой милый вареничке хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. В числе многих значимых мероприятий у нас... Маркезымыз мамлекеттеги турли ижоди уюшмалар, оли окуу юртлары, жумладан O'zbekiston Milliy Universiteti, O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix Instituti olimlari bilan yaqindan hamkorlik qilib keladi. Ular ishtirokida ilmiy konferensiyalar, davra suhbatlari o'tkazib kelamiz. Bir yil avval O'zbekistonda Ukrain Milliy Madaniy Markazi tashkil etilganligining 25 yilligini katta tantanalar bilan nishonladik. Faol a'zolar, Ukrain millatiga mansub turli kasb egalari yuksak mukofotlar bilan taqdirlandilar. Albatta bundan juda mamnunmiz va g'ururlanamiz. Unvon va mukofotlar bizni kayfiyatimizni ko'taradi. Bunyodkor g'oyalar va ulkan ishlarga ruhlantiradi. Большая часть моей жизни. Men bugun hayotimning katta qismi O'zbekiston bilan bog'liq ekanidan mamnunman deb bemalol ayta olaman. Serquyosh o'lkada yashash baxti nasib etganidan faxrlanaman. Bu yurt bag'rida farzandlarim tug'ildi. Ulug'aydi, ta'lim olib, kasb egalladilar. Men esa turli vazifalarda ishlashga muvaffaq bo'ldim. Mehnatlarim munosib qadrlandi. Yillar davomida davlatimizning yuksak unvonlari va ko'krak nishonlari bilan taqdirlandim. Bugungi kunda men kabi shu zaminda baxtli yashayotgan turli millat vakillarining qalbida mana shunday g'urur hissi bor deb o'ylayman. Biz barchamiz qo'lni qo'lga berib, yurt tinchligi xalq farovonligi uchun harakat qilamiz. Chunki millatidan qat'iy nazar barcha insonlar O'zbekiston xalqi sifatida birday qadrlanadi. So'zimni Taras Shevchenkoning Hamid Olimjon tarjima qilgan Vasiyat nomli she'ri bilan yakunlamoqchiman. Ulsam menin jasadim Ukrainaga ko'milsin. Qabrim u keng dalaning eng Уртасида бульсин, Пайоны юг, Анаер, Ва Зангари Днепер. Куренип тульсин миньга, Вагелаб Акхан Дарьо, Беленип турсин миньга, Сунг Улух Ойлада, Башлангиз Иркин Хайот, Секингена Менихам, Йод Итип Пеленцин.